Assalomu alaykum, Komil aka. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Sizni ovozingiz, qo'shiqlaringiz go'yo qalbimizga yaqin eng nozik tuyg'ularni uyg'otadi. Ba'zan kayfiyatimizni aynan sizni qo'shiqlaringiz ko'taradi. Ba'zan esa yuragimizdagi gaplarni siz kuylaysiz. Shuning uchun ham siz biz uchun juda qadrlisiz. Sizga hayotingiz davomida cheksiz baxt, samimiy kulgu va har doim sizni поддержка qilib turadigan mehrli insonlar tilaymiz va biz, muxlislar, siz bilan doim birgamiz. Siz nafaqat san'atkor, balki ko'plab muxlislar qalbida alohida o'rin egallagan insonsiz. Sizning ijodingiz bu sevgi, his va ilhom demakdir. Ijodingiz hech qachon to'xtamasin. Yangi qo'shiqlaringiz bilan bizlarni yana va yana xursand qilishdan hech qachon to'xtamang. Sizlarni doim sog'inib kutadigan yuraklar bor. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, Komil aka. Biz sizni judayam yaxshi ko'ramiz va har doim siz bilan faxrlanamiz. Sarvar aka aytganidek, orzularingiz birma-bir ushalsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizni sevamiz bor vujudim bilan, sizni sevamiz, eshitilmayapti. Juda xursand bo'ldim e'tibor uchun. Sizga rahmat. Mehr uchun rahmat. Boringlarga shukur, sizlar borki, biz ijod qilamiz, sizlar borki, Benom guruhi bor. Hech qachon sizlar uchun mehnat qilishdan charchamaymiz. Sizlar uchun ijoddan to'xtamaymiz. Salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.